Ko'pincha ommaviy axborot vositalarida aksariyat yo'l transport hodisalarida yuk avtomobili ishtirok etib, fuqarolar tan jarohati olgani yoki vafot etgani haqidagi xabarlarni eshitib qolamiz. Ayrim yuk avtomobil haydovchilari belgilangan hajm va vazn parametrlariga rioya qilmasligi, og'ir yuk bilan tezlikni me'yordan oshirishi va qatnov qismining chap chetki bo'lagini egallab, boshqa transportlarga yo'l bermasligi kabi qoidabuzarliklarni sodir etishi ko'pchilik haydovchilarga ma'lum. Nimaga chap bo'lakni egallab kelyapsiz? Yo'q, favorot bilan mashina avariya sekin kelyapti o'shani abug'im yo'qdi. Mashinalar tirbandlik. Chap bo'lakni egallab, tirbandlikni siz yuzaga keltirasiz. Yo'q, o'sha mashinalar qandaydir sekin harakatlanayotganligi uchun tirbandlik bo'lmasin deb yana oldini olish uchun o'shandan o'tmoqchi bo'lib chiqqandim-da. Komandir, siz chap bo'lakni egalladingizmi? Zudlik bilan o'ng bo'lakka qaytishingiz kerak. Qaytishim kerak. Mashina tirbandlik qirishtirib kelyapti-da yaqin, masofa saqlamay. Shuning uchun oldindan ogohlantirib chiroqni yoqsangiz, sizga yo'l beradi-da, sizni o'ng tomon bo'lakka o'tishga yo'l beradi. To'g'rimi? Qoidalarga rioya qiling. Mana yo'llarni ham o'sha o'ng tomon qismi juda rasvoda yurib bo'lmaydi. Shu tekis bo'lsa bo'lki, bizlarga ham kerak yo'q chap tomondan yurish, aka. Shu tomonni ham hisobga olishlarini xohlaymiz biz ham. Chap tomondagi birinchi bo'lakni egallab kelyapti, to'g'rimi? Yengil avtomobillar sizni o'ng tomondan quvib o'tishga majbur bo'lyapti. Endi mana ham jam unaqa bir xil kelyotgandim-ku, bir xil tezlikku hamma yo'q. Ko'rdingizmi, yon tomoningizda transport vositalari yengil avtomobillar aynan quvib o'tyapti sizni, majbur bo'lyaptilar, yo'l bermayapsiz. Men ahamiyat bermayman. Bilasizmi, xalqaro ahamiyatdagi avtomobil yo'lida harakatlanib ketyapsiz. Yuk avtomobillari uchun ushbu yo'nalishning qaysi qatnov qismida harakatlanishga ruxsat berilgan bo'lakda? O'ng tarafda. Siz chap tomonni bandib kelyapsiz. Chap tomonni avgon olib, traktor ketayotgan edi, avgon olib qaytib o'ng tarafga kirishimga o'zi 1-2 km. Yo'llar ko'ryapsizmi, tor. Bu birinchisi. Ikkinchisi qatnov silishkim ko'p aka. Va traktor az oldingizdan o'tdi, 40 tezlikda ketyapti. 30-40. 30-40 orqasidan yura olmaysiz-ku. Atrofingizda yuk avtomobili yo'q boshqa, faqat yengil avtomobillar kelyapti. Lekin chap tomondagi bo'lakni egallab harakatlanib kelyapsiz. Avgonga chiqdim. Avgonga qaysi mashinani quvib o'tmoqchi edingiz? Yengil avtomobil kelyapti faqat. Yonimdagi mashinani. Yengil mashina shu ko'p. Yengil mashina sizni quvib o'tmoqchi va o'ng tomoningizdan o'tyapti keyin. Yengil mashina avgon qilmoq sherikda. Kelayotgan vaqtingizda ham oldinda siz kelyapsiz-da? Ha, mana. Margat qilib kelyapsiz. To'g'rimi? Yo'l ber deb margat qilib kelyapsiz. O'zi oldingizdagi yengil avtomobil ham belgilangan me'yorda harakatlanib kelayotgan bo'lsa, siz undan ham tez harakatlanmoqchisiz. Yo'q, u yoqdagi o'ng tarafdagi mashina chap tarafga o'tdi-da, shuni evaziga sekinlashib qoldi. Yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalarida aynan yuk avtomobil haydovchilari uchun avtomobil yo'lida harakatlanish bo'yicha aniq bir tartib belgilandi. Haydovchilarga ma'lum, respublikamiz bo'ylab avtomobil yo'llarida ko'pchilik yuk avtomobil haydovchilari yo'lning chap bo'lagini egallab harakatlanishadi va ushbu vaziyatda orqa tomondan harakatlanib kelgan, masalan, yengil avtomobil haydovchilari ushbu yuk transport vositalarini quvib o'tish uchun qoidani buzgan holda o'ng tomonga chiqishga majbur bo'lishadi va ushbu jarayonda yo'l transport hodisasi yuzaga kelganligi ham ko'p bora o'z tasdig'ini topmoqda. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 172 sonli qarori bilan tasdiqlangan yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalariga ko'ra, yuk avtomobil haydovchilari yo'l harakati qoidalarida belgilangan ayrim istisnolardan tashqari barcha holatlarda yo'lning o'ng qatnov qismida harakatlanish shartligi belgilandi. Qoidalarga ko'ra, yuk avtomobil haydovchilariga chapga burilish yoki qayrilib olishdan oldin chetki chap tasmani egallashga, shuningdek bir yo'nalishda ikki tasmasi bo'lgan yo'llarda o'ng tasmada harakatlanayotgan yuk avtomobili oldindagi past tezlikda harakatlanayotgan transportdan o'zib ketishi uchun chap tasmani egallashiga ruxsat beriladi. Bu tartib 2022 yil 1 maydan boshlab kuchga kiradi. Barcha yuk avtomobil haydovchilaridan belgilangan qoidalarga rioya qilib, atrofdagi boshqa harakat qatnashchilarining erkin va xavfsiz harakatiga xalaqit bermasdan yurishlarini so'rab qolamiz.